Ukrayna ve Yaqin Sharqdagi so'nggi vaziyat. Putin Pekindagi matbuot anjumanida nutq so'zladi. Ukrainaga atakamiz yetkazib berish qo'shimcha xavf tug'diradi, ammo Rossiya bunday hujumlarni qaytarishga qodir. Bishkekda bo'lib o'tadigan uchrashuvda Rossiya va Xitoy bosh vazirlari ikki davlat o'rtasidagi 2030-yilgacha bo'lgan hamkorlik rejasini imzolaydilar. Putin Ukrainaning Kherson yo'nalishidagi yangi harakatlari haqida gapirdi. Natija yo'q, ammo yo'qotishlar bor. Rossiya aerokosmik kuchlari Qora dengiz ustida neytral zonada doimiy ravishda patrullik qilishni boshlaydi. Ukrainaga atakamiz yetkazib berish AQShning jiddiy xatosidir, dedi u. Amerika rahbari Joe Biden AQShning G'azo sektori va g'arbiy sohili uchun 100 million dollarlik gumanitar yordamini e'lon qildi. Falastin-Isroil mojarosi avj olganidan beri G'azo sektorida 1300 dan ortiq bola halok bo'ldi. Falastin tashqi ishlar vaziri AQSh rahbari Joe Biden Isroilga keldi. Uni bosh vazir Benjamin Netanyahu va davlat rahbari Isaac Herzog kutib oldi. Vladimir Putin Xitoydan nutq so'zlar ekan, Tayvanni Xitoyning ikkinchi qismi deb atadi va bu hammasi Xitoydir, dedi. Anqara jahon hamjamiyatini mustaqil Falastin davlat tuzishga chaqirdi. İki davlat prinsiplari asosida 1967-yil chegaralarida poytaxti Al-Quddus bo'lgan mustaqil Falastin davlatini tuzish uchun jahon hamjamiyatini jiddiy qadamlar tashlash fursati keldi, degan Turkiya tashqi ishlar vaziri Xoqon Fidan. Putin: G'azo sektoridagi shifoxonaga qilingan hujum dahshatli voqea. Men bu mojaroni imkon qadar tezroq tugatilishiga umid qilaman, dedi Xitoyda bo'lib turgan Rossiya rahbari jurnalistlarga. Amerikalik siyosiy sharhlovchi Jackson Hinkle: ular sizga Iroq haqida yolg'on gapirishdi. Ular Covid haqida yolg'on gapirishdi. Ular Ukrainadagi urush haqida yolg'on gapirishdi. Ular bosh kesilgan go'daklar haqida ham yolg'on gapirishdi. Xo'sh, ular G'azodagi shifoxonani kim portlatgani haqida haqiqatni aytishadi deb o'ylaysizmi? Uyg'oning, deydi u. Mainz futbol klubi a'zosi Anvar Al-G'ozini jamoadan chetlashtirishdi, chunki u Falastinni qo'llab-quvvatlovchi fikrlar bildirgandi. Bu urush emas, bir tomon ikkinchisining suv ta'minotini, elektr energiyasini uzib qo'ysa yoki ularni oziq-ovqatdan mahrum qilsa, bu urush emas. Bu bir tomon yadroviy qurolga ega bo'lsa, bu urush emas. Bir tomon milliardlab dollarlar olsa, bu urush emas. Kimdir dezinformatsiyani tarqatish uchun soxta tasvirlardan foydalansa, bu urush emas. Ijtimoiy tarmoqlar faqat bir tomonni senzura qilsa, bu urush emas. Bu mojaro yoki urush emas. Bu genotsid, ommaviy qirg'in. Biz esa buni jonli tomosha qilyapmiz, deb yozgandi Niderlandiyalik futbolchi. Amerika rahbari Biden va Netanyahu uchrashuvidagi asosiy bayonotlar. Biden Isroilga Qo'shma Shtatlar Yahudiy davlatini qo'llab-quvvatlayotganini dunyoga ko'rsatish uchun kelganini aytdi. AQSh rahbari Joe Biden G'azo sektoridagi Al-Ahli kasalxonasidagi portlashda Isroil aybdor emasligini aytdi. Biden Netanyahu bilan uchrashuvda G'azodagi kasalxonaga hujumni boshqa jamoa amalga oshirganga o'xshaydi, deya qo'shimcha qilgan. Isroil mudofaa kuchlari bergan bayonotiga ko'ra, ular shifoxonaga zarba bermoqchi bo'lmagan. Raketa uchiruvi omadsiz tugab, kutilmaganda kasalxonaga qulab tushgan. Joe Biden Isroilda tug'ilganini aytdi. Isroil davlati butun dunyodagi yahudiylarning xavfsizligi uchun yaratilgan va men ham shu yerda tug'ilganman, dedi u. Ma'lumot uchun, Joe Bidenning rasmiy tug'ilgan joyi Pensilvaniya. G'azo sektorida uylarini tashlab ketganlar soni 1 million kishiga yetdi. BMT. BMT bosh kotibi Yaqin Sharqda zudlik bilan o't ochishni to'xtatishga chaqirdi. Xitoy rahbari hamda Rossiya rahbari ishtirok etayotgan Pekindagi forumda nutq so'zlagan Guterres nutqida Yaqin Sharqdagi vaziyat haqida ochiq gapirishni zarur deb bilishini aytdi. Men insoniyat azobining epik miqdorini yumshatish uchun zudlik bilan o't ochishni to'xtatishga chaqiraman. Juda ko'p insonlar qurbon bo'lgan va butun mintaqa taqdiri tahlikada turibdi, dedi BMT bosh kotibi. G'azoga kirish kerak bo'lgan yagona narsa bu yuzlab tonna portlovchi moddalardir. Isroil milliy xavfsizlik vaziri
Millatchi siyonist Itamar Ben-Gvir G'azodagi kasalxona portlatilgandan keyingi dastlabki daqiqalarda ijtimoiy tarmoqlarda mana shunday postni qoldirdi. G'azo sektoridagi shifoxonaga uyushtirilgan hujumga turli mamlakat rasmiylari qanday munosabatda bo'lishdi? Isroilni ayblashdi. Misr rahbari, Iordaniya qiroli, Suriya rahbari, Kuba rahbari, Iroq hukumatı, Turkiya tashqi ishlar vazirligi, Venezuela tashqi ishlar vazirligi, Afrika ittifoqi komissiyasi rahbari, Eron rahbari Isroil bilan birga AQSh ham javobgarlikni o'z zimmasiga olishini aytdi. Ular hujumni qoralashdi, lekin hech kimni ayblamadilar, ammo tergovga chaqirdilar. Yevropa ittifoqi diplomatiyasi rahbari, Fransiya rahbari, Niderlandiya tashqi ishlar vazirligi, Ispaniya tashqi ishlar vazirligi, Britaniya tashqi ishlar vazirligi, Yaponiya tashqi ishlar vazirligi. Qo'shma Shtatlarda hech kim ayblanmagan. Biroq Pentagon Isroilni urush qonunlariga rioya qilishga chaqirgan va Oq uy Biden do'st sifatida Isroilga bir necha qiyin savollar berish niyatida ekanligini aytdi. Rossiya xavfsizlik kengashi raisining o'rinbosari Medvedev yakuniy javobgarlikni turli mamlakatlar va turli qit'alardagi urushlardan behayolik bilan pul topayotgan va harbiy sanoat majmuasini yuklagan holda qurol-yaroq uchun ulkan pullarni o'ylamay taqsimlayotgan Qo'shma Shtatlarga yukladi. Britaniyalik BBC muxbiri shubhasiz Isroil shifoxonani bombardimon qilgan, chunki Hamasda bunday halokatli kuchga ega raketalar yo'q. Pokiston Isroilga yadroviy zarba berishni talab qilmoqda. Deputat Sarvar Fatima quyidagi bayonot bilan chiqdi. Pokistonning yadroviy qurollari ko'rgazma emas. Men hukumatdan yadroviy raketalarimizdan to'xtatuvchi vosita sifatida foydalanishni talab qilaman va isroilliklarni G'azo sektorini bombardimon qilishni to'xtatmasalar, ular yer yuzidan yo'q bo'lib ketishlaridan ogohlantiraman, dedi u. AQShning Ukraina va Isroilga umumiy yordam paketi dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra 100 milliard dollarga tushishi mumkin. Washington Post